Endi keyingi jarayon boshlandi. Mana ikkinchi modulimiz poliklinika sharoitida kolostoma o'rnatish va qandli diabet bilan chalingan bemor bilan muloqot qilish moduli bo'yicha reja tuzilyapti. Mana bizni qizimiz ikkita modulga ikkita reja tuzish kerak. Undan keyin amaliy ko'nikmaga kirib ketadi. Hamma shu yerda. Orqada ekspertlarimiz.